Biza oilaviy mana. Qaytib kelyapmiz, mama? Alloh nasib qilgan joyga. Hozir papani qoldim. Mana o'qingchi. Nima, papaxami? Ha, papaxa. Papaxay. Papaxaga kelyapmiz. Papaxaga kelyapmiz. Ana. Не видно край. И, вздохнув глубоко, посмотрю я вдаль. Понимаю, что это и есть мой рай. И по ночам не снится вся красота, что в Дагестане. Я буду родиной гордиться, ее любить не верь. Xullas, 14 oktyabr kuni. Habib aka kelar ekanlar. Birga bir mana muxlisi bo'lib kelamiz. Kayfiyatingiz qalay, mama? Endi yonimda osinim bor, ko'rsatish mumkin emas.